Yani quyidagi navbatdagi misollarni yechib chiqamiz. Mana bu misollarni. Va bu misolda a ning o'rnida minus iltizosda 2 taqsim 2 turibdi. Va buning uchun qiladigan ishlarimiz tartibi quyidagilar. Birinchisi y teng a to'g'risini o'tkazamiz. A bizda mana bu minus iltizosda 2 taqsim 2 ga teng. Demak, y teng a y teng minus iltizosda 2 taqsim 2 to'g'risini o'tkazamiz. Bu doğru çizim aylananı iki noktada kesip öte yaptı. 10 yarımını kesip ötken cayını A ile belgeleydik. Çap yarım aylananı kesken cayını B ile belgeleydik. Doğru çizimini ötkezdik. Yani yoyunu tellemiz. Doğru çizim aylananı iki de yoyga acırat yaptı. A, B, yoy ve B, A, yoyga acırat yaptı. İki de yoyga. Yani yoyunu tellemiz. Kaysa birini olamız. Kaysa biri bizde geçim yok geladı. Mana bu yerda tensizlikka qaraymiz. Sinus x mana bu sondan katta bo'lish kerak ekan. Sinus x katta bo'ladigan bo'lsa, biz yuqori yoyni tanlaymiz. Demak, yechimga olib keladigan yoy AB yoyi ekan. Xo'p, demak, birinchisi to'g'ri chizig'ini o'tkazdik. Minus iltizosda 2 taqsim 2. Ikkinchi ish, yoyni tanladik. AB yoy. Va nihoyat uchinchi ish, yechimni yozamiz. Yechimni qanday qilib yozamiz? Endi biz yetarli tajribaga egamiz. A nuqtasiga mos keluvchi alfa burchakni topamiz. Bu alfa burchak arksinus minus iltizosda 2 taqsim 2. Mana bu formuladan topamiz. Teng bu minus pi taqsim 4 ga teng. Endi B nuqtasiga mos keluvchi yoyni burchakni topamiz. U burchakni biz mana bu formuladan topamiz. Beta teng pi minus alfa. Bu teng pi plus minus minus pi taqsim 4. Demak plus pi taqsim 4. Bu ham teng 5 pi taqsim 4. Mana bga mos keluvchi burchakni topdik. Endi quyidagi tengsizlikni yozamiz. Alfadan betagacha deb. Ya'ni minus pi taqsim 4dan. O bu yerda tengsizlikda tenglik belgisi bor. Shuning uchun bu yerda ham xuddi shunday tengsizlik yozamiz. Tenglik belgisi bor. Kichik yoki teng 5 ta 5 pi taqsim 4 gacha. Endi bu tengsizlikni barcha yechimlarini topish uchun biz bu tengsizlikni o'ng va chap tomonlariga 2 ka pi qo'shib qo'yamiz. 2 ka pi qo'shuv 2 ka pi. Va nihoyat ka tegishli z ga deb yozamiz. Tengsizlik yechildi. Javob tengsizlikni yechimi barcha mana bu oraliqlar. Bunda k butun sonlar to'plamimiz z ga tegishli. Navbatdagi misolga o'tamiz. Mana bu tengsizlikka. O qilinadigan ishlar. Birinchisi, ani o'rnida minus iltizosda 3 taqsim 2 kelyapti. Demak, y teng minus iltizosda 3 taqsim 2 to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Bu to'g'ri chizig'i bundan biroz pastroqda bo'ladi. Minus iltizosda 3 taqsim 2. Mana y o'qini mana shu nuqtada kesib o'tadi. Hop. Bu to'g'ri chizig'i ham y teng, demak minus iltizosda 3 taqsim 2 to'g'ri chizig'i. Aylana bilan kesishgan nuqtalar. Mana bu nuqtani A bilan belgilaymiz. Mana bu nuqtani B bilan belgilaymiz. Demak, to'g'ri chizig'i o'tkazdik. To'g'ri chizig'i aylanani ikkita yoyga ajratdi. Bittasi A, B va ikkinchisi B, A. Qaysi bir yoyni olamiz? Mana endi ikkinchi ishda yoyni tanlaymiz. Qaysi yoyni tanlaymiz? Sinus x bu sondan kichik bo'lishi kerak ekan. Sinus x kichik tomonda turibdi. Bu degani quyi aylanani quyi yoyini olamiz degani. Demak, yechimga olib keluvchi yoy BA yoy ekan. Mana tanladik mana BA yoy. BA yoy. Endi burchakni olamiz. Endi AB uchinchi ish yechimni yozamiz. Xo'p. A nuqtasiga mos keluvchi burchak. Burchakni topamiz. Alfa burchagini alfa teng ark sinus minus iltizosda 3 taqsim 2. Bu teng minus pi taqsim 3. Minus pi taqsim 3 ga teng. Xo'p, alfani topdik.
Endi quyi yoyni hisoblayotganda alfadan tashqari biz alfa qo'shuv 2pi ni ham hisoblaymiz. Alfa qo'shuv 2pi. Bu teng minus pi taqsim 3 qo'shuv 2pi teng 6 5 pi taqsim 3. Mana topdik. Alfa qo'shuv 2pi. Mana bu nuqtaga alfa ham mos keladi. 1 2pi ga aylanib kelsak, demak alfa qo'shuv 2pi ham mos keladi. Bu nuqtaga bu nuqtaga mos keluvchi burchakni biz beta teng pi minus alfa formuladan foydalanamiz. Pi minus minus pi taqsim 3 ve plus pi taqsim 3 bo'ladi. Teng 3 4 pi taqsim 3 bo'ladi. Endi yechim mana quyi yoyni yozamiz. Yechimni yozamiz 3-chi ishda. Yechim B'dan A'gacha. Demek BA yoy. Mana yuqorida yozganmiz BA yoy. Demek B ga mos keluvchi burchak mana bu 4 pi taqsim 3. Bu yerda tengsizlik qat'iy tengsizlik, shu sababli bu yerda ham qat'iy tengsizlik olamiz. Endi A ga mos keluvchi burchak 5 pi taqsim 3. Hop, nima uchun 5 pi taqsim 3 oldik? Nima uchun minus pi taqsim 3 olmadik? Minus pi taqsim 3 ni ola olmaymiz, chunki bu yerda biz noto'g'ri tengsizlik, ziddiyatga kelib qolamiz. Masalan, agar kelinglar mana shuning o'rniga minus pi taqsim 3 yozib ko'raylik. Minus pi taqsim 3. Bu holda ziddiyatga kelib qolamiz, chunki 4 pi taqsim 3 minus pi taqsim 3 dan katta. Shu sababli biz bunda yoza olmaymiz. Shuning uchun ikkinchi holda quyi yoyni yozayotganda A nuqtaga biz burchak sifatida alfa qo'shuv 2pi ni olamiz. Shuning uchun mana bu yerda biz alfa qo'shuv 2pi ni oldindan hisoblab oldik. Shu o'ng tomonga alfa qo'shuv 2pi, ya'ni 5pi taqsim 3 ni yozamiz. Endi tengsizlikning barcha yechimlarini topish uchun har ikkala tomoniga 2 ga pi qo'shamiz. Qo'shuv 2 ga pi. K tegishli z ga. Bo'ldi, tamom, tengsizlik yechildi. Tengsizlik yechimi barcha mana bu oraliqlar ekan. Bunda ham butun sonlar to'plamimiz z ga tegishli. Shu yo'l bilan biz sinus bilan bog'liq bo'lgan barcha tengsizliklarni yechishimiz mumkin. Va biz yuqorida A 1 dan katta, minus 1 dan kichik bo'lgan, 1 ga teng, minus 1 ga teng bo'lgan hollarni qaradik. Mana bu holni biz ko'ryapmiz. Shu yo'l bilan biz mana shu holga minus 1 va 1 orasidagi, agar A minus 1 va 1 orasiga tegishli bo'lsa, shu yo'l bilan biz yechishimiz mumkin. Xo'p, keyingi misol, 5-chi misolga o'taylik. Beshinchi misolda A ning o'rnida 1 taqsim 3 turibdi, shu sababli biz Y teng 1 taqsim 3 to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Bir taqsim 3. Y teng 1 taqsim 3. Mana bu nuqta Y o'qidagi 1 taqsim 3 nuqta. Mana aylanani. Mana bu nuqtalarda kesib o'tyapti. Buni A bilan belgilaymiz, buni B bilan belgilaymiz. Mana to'g'risiz ikkita yoyga ajratyapti. Qaysi birini olamiz? Qaraymiz tengsizlikka. Sinus X 1 taqsim 3 dan katta. Demak, katta tomonda turibdi sinus. Bu degani yuqori yoyni olamiz degani. Demak, A, B yoyini olar ekanmiz. A, B yoy. Hop, ikkinchi ishni ham bajardik. Yoyini tanlaymiz, mana A, B yoyini tanladik. Endi yechimni yozamiz. A ga mos keluvchi alfa burchagini topamiz. Mana bu formuladan alfa teng arksinus 1 taqsim 3. Arksinus 1 taqsim 3 jadvalda yo'q, u holda mana shu ko'rinishda qolaveradi. Alfa B ga mos keluvchi burchagini, betani biz pi minus alfa deb topamiz. Har doim topish yo'li bir xil. Alfani arksinus A deb topamiz, A ning o'rnida 1 taqsim 3. Betani pi minus alfa, mana shu burchagini pi dan mana shu burchagini ayiramiz. Betani topdik. Endi mana shu yoyga mos keluvchi burchaklarni yozamiz. Buning uchun alfadan katta x, kichik betadan. A ga mos keluvchi burchak alfa, B ga mos keluvchi burchak pi minus alfa.
Yəni bar seçimlərini tapışı üçün bunu tənsizliyini hərəkətə tamamına gəl 2 kapı qoşalımız. 2 kapı qoşu 2 kapı. Hop, kelinglər alfa bilan betanın o'rniga mana bu ifodalarni yozib qo'yaylik. Hop, beta bu p minus alfa ga teng. Bu ham teng p minus arksinus 1 taqsim 3. Bu o'rniga yozsak, bu yerda 2 kapı qoşu arksinus 1 taqsim 3 kichik betanın o'rniga bunu yazamız. Demek P minus arksinus 1 taqsim 3 qo'shib 2 kp. Bu yerda k bütün sonlar toplamda 7 değişti. Şuna qilib biz mana bu tengsizlikni yechdik. Tengsizlikni yechimi mana bunday oraliqlardan iborat ekan. Bunda k tegishli z ga. Misollarda masalan p va 2 kp dan p ni qavsdan tashqariga chiqarib qo'yishimiz ham mumkin. Xo'p, shunday qilib 3-tengsizlikning javobi mana bu oraliqlar bo'ladi.